Assalomu alaykum akalar, ukalar, do'stlar, hamkasblar. Fransiyada Kalisdamiz. Parkovka Nexon. Meni boshqa yangi mashinaga o'tkazishyapti. Bugun mana Toychoq bilan xayrlashuv marosimi bo'lyapti. Eng achinarligi, meni o'rnimga shopir kelmadi, zamin kelmadi. Bu mashinani shu yerda tashlab ketishga majbur bo'lyapmiz. Lekin ko'z qiymaydi ekan. 2-3 oy bu mashina bilan chakana joylarda xizmat ko'rsatdikmi, ne yurtlarni kezib yordik bu Toychoq bilan. Barakali mashina. Kresta erkatoyi bitta fasondagi Forddi. Bunaqa Ford boshqa yo'q. Kim kelsa ham ishlariga omad, baraka topadi. Faqat bitta aybi bor, bu mashina chang bo'lib kirib qolsa yurmaydi. Chunki bu mashinaga kir yurish yarashmaydi.